Dadasi eslab qoldingiz a? Bo'ldi-da endi ming marta aytding. Nima sen meni garang deb o'ylayapsanmi? Bitta furakanin degan dorini eslab qolish qiyinmi? Nima, noto'g'rimi? Furatilin. Qaytaring. Furatin. Furatilin. Furatilin. Bu. Aytdim-ku men senga esim joyida, e? Hozir olib kelaman. Biram esiz joyida. Ey. Furastilin, furastilin. Ha, Sardor. Ha, ha, bir soatda boraman, jo'ra. Ha, davay, bo'pti. Furatanin, furakan. E? Furatan, furas, fri. Nima edi? Furaka, maka, me, onangni. Fur, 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 fura. Jinnasa bunaqa dori yo'q. Fur, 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 furidin. Faxriddin. Furatilin. Furasilin, to'g'rimi? Furasilin. A yozib bering. Bitta dori nomini eslab qololmay deb o'ylayapsan, sen meni garang deb o'ylayapsanmi? Hozir kelaman. Aka, nimadir kerak? Ha, hozir eslayapman, hozir. Eslashga dori beray. Yo'q, tilim uchida turibdi boya. Bitta tilingizni chiqaring-da. Nima degan? Fur fur fura fura gentra cobalt. Aka, sizlarda fura degan dori bormi? Hozir, hozir bir minut. Furastilin bo'ldi. Furastilin eslab qoldim. E, asamga tegmagin, davay. Parasetamol bormi?